Samariddin vazn olishda va vazn tashlashda qaysi mevalarni yeyish foydaliroq? Xo'sh, sizlar bilan shuni ko'rib chiqamiz. Anjir va bexa. Anjir vazn olayotganda yaxshiroq, chunki tarkibida shakar miqdori ko'p hamda insulin balon bo'ladi. Bexa kaloriyasi past hamda to'yimlilik hissini beradi. Uni ozayotganda tavsiya beramiz. Uzum va qulupnay. Uzum vazn olayotganda, qulupnay vazn tashlayotganda, chunki uzumda insulin va shakar miqdori baland bo'ladi, qulupnayda esa kaloriyalar past. Avokado va kivi. Avokado vazn olayotganda, kivi vazn tashlayotganda, avokadoning tarkibida foydali yog'lar ko'p bo'ladi, kivi metabolizmni tezlashtiradi hamda vitamin C ga boy. Banan va olma. Banan vazn olayotganda, olma vazn tashlayotganda, chunki bananning tarkibida uglevodlar baland bo'ladi, olmaning tarkibida kaloriyalar past hamda to'qlik hissini berib turadi. Anor va ananas. Anor ikkala tomonga ham bo'g'iradi. Ananas vazn tashlayotganda, anorning tarkibida kaloriyalari o'rtacha hisoblanadi. Ananas past kaloriyali hamda tarkibida bromelain moddasi mavjud bo'lgani hisobiga vez tashlashga yordam beradi. Mango va xurmo. Mango va xurmo bu ikkalasi ham vazn olishga bo'ladi, chunki ikkalasi ham miqdorda kaloriya hamda shakar miqdori baland hisoblanadi. Bundan da foydaliroq ma'lumotlar kerak bo'ladigan bo'lsa, sahifamizga obuna bo'lib qo'ying.